inson qalbini shayton vasvasa qilib turli ishlar qilishga harom o'ylash yoki so'zlashga undasa bunday vaziyatlardan qanday qilib chiqib ketsa bo'ladi bunday vaziyatlarga avvalo tushmaslikka harakat qilish kerak vasvasaga tushmaslik shaytonga to'qinmaslik holatini o'zida bo'lishi uchun har bir mu'min musulmon qattiq harakat qilishi kerak buning uchun iymon e'tiqodda mustahkam bo'lish kerak ibodatda sobit qadam bo'lish kerak ana shu paytda demak inson shaytondan uzoqda bo'ladi uning vasvasasidan uzoqda bo'ladi ho'p ba'zi bir holatlarda mana shundoq hayol tortib qolsa gunoh harom bo'lmag'ir narsalar hayolga kelib shuni qilsammikan qilmasammikan deydigan holatlar bo'lib qolsa darhol auzu billahi minash shaytonir rajimni ko'p ko'p aytish kerak astag'firullohni ko'p ko'p aytish kerak shunaqa paytda darhol turib tahorat qilib ikki rakat namoz o'qib qo'yish kerak hammasi mana shu narsalar demak amaliy ravishda shaytonni vasvasasidan uzoqlashishga olib boradigan ish eng muhimi alloh subhana va taolo har bir narsadan xabardor zot ekanligi qalblardagi bo'layotgan narsalarni ham bilib turuvchi zot ekanligini demak esga olib yodlab zikr qilish kerak ana shu paytlarda inshaalloh bu shaytonni vazvasasidan uzoq bo'ladi yana bir tasavvufni eng muhim ta'limotlari ya'ni qalbni poklash ma'nosidagi ta'limotlaridan hadisdan olingan demak tushunchalardan aytib o'tish kerakki ba'zi bir, bir ibodatga ixlos qilib berilib qalbi haqiqiy poklanib yaxshi bir raviyaga kirib borayotgan paytda ham ko'pchilikda vasvasa holati paydo bo'ladi bunda turlik bo'lmag'ur fikrlar hayoldan o'tadi iymon e'tiqod ibodat qilishlarni foydasi bormi o'zimi yo'qmi degan darajagacha borib yetishi mumkin ana shu paytda inson nihoyatda og'ir holatga tushib qoladi chunki avval o'zi e'tiqod qildi o'zi ishondi o'zi rag'bat qildi harakat qildi qo'lidan kelganicha ibodat qildi balki ziyoda nafl ibodatlarni ham qildi endi bo'lsa xayolida butun boshqacha teskari inson o'ylaganda ham darzaga tushib ketadigan yomon fikrlar kelmoqda buni qandoq tushunish kerak deydigan bo'lsa buni hadis sharifda kelganda zalika mahdul iymi degan bu iymonni haqiqatini boshlanishi bu qandoq bo'ladi buni tasavuf ulamolari sharh qilib hadisda aytishadiki shayton insonga bo'lgan munosabatda insonlarni uchga bo'ladi birinchisi shaytonni yo'liga yurgan kirgan unga do'st og'ayni bo'lib qolgan kishilar qalbi mag'or bosgan qorayib ketgan kishilar ularni vasvasa qilishni keragi ham yo'q chunki ular o'zi shaytonni izmidagi shaxslar ikkinchilar iymon e'tiqod ibodat taqvo bobida ma'lum bir darajaga yetgan qalblari poklanib bo'lgan shaytonni vasvasasi mutlaqo ularga ta'sir qilmaydigan darajaga yetib qolgan kishilar ular ham shaytonga maydon hisoblanmaydi shayton ulardan umidini uzgan ularni vasvasa qilib yo'ldan ozdirishiga ko'zi yetmaydi endi qalbi poklanib borayotgan allohga qurbat hosil qilib borayotgan kishilarga esa shayton vasvasa soladi chunki shularni qalbi poklar guruhiga qo'shilib qolishiga buni xohishi yo'q ana shu haligi ibodatga kirib ancha bir masofani kesib qo'yib keyin hayolidan har xil narsa o'tadigan kishilarimiz yaxshi bilishi kerakki bu iymon e'tiqod alomati shayton uning izmidan chiqib to'g'ri yo'lga butunlay kirib qolishingizdan demak xavfa tipichilab qolgan payti bo'ladi shuning uchun bunday paytni yaxshilik alomati bilish kerak va yana ham ibodatda mustaqimroq bo'lib yana ham e'tiqodni mustahkamlab bir oz davom etilsa shaytonni vasvasasi inshaalloh mutlaqo yo'q bo'ladi